Zebur 137. Munajat. Daryo o'stan bo'yiga yig'ilganda Babulda Siyonni eslab ko'zimiz to'ldi yoshqa. Liralarimiz isiqliq turatdi Sögat shehida. Chunki bizni surgun qilganlar naqsh talab qilatdi bizdan ko'ngillarni ichishqa. Jinimizni qiynaganlar kulib turib deytdi bizga: "Etpa, Siyonning munojatlaridan." Yoqqi yurtda qandoqmi etayli uni, Parvardigorning munojatini. Ey Yerusalim, seni unutsam qursun o'ng qo'lim. Ey Yerusalim, seni unutsam, seni eng zo'r xo'shalliqim deb bilmasam, chopishib qolsin Tangrimga tilim. Ey Parvardigor, idomliqlarning zo'ravonligi bo'lsin yodingda. Yerusalim qo'ldan ketgan kuni ular deyishgan edi: "Uni buzinglar, chiqinglar, yer bilan yaksan qilinglar." Ey Babullik vayron bo'lg'uchilar, baxtlikdir bizga qilgan yomonliqinglarni o'zinglarga qaytarg'uchilar. Baxtlikdir bu vaqtlaringlarni toshqa otquchilar.